Opalarimiz uni ko'rsatamiz. Opa, avtobuslar yoqdimi? Tavsiya qilsa bo'lar ekanmi? Nima deysiz, shef, avtobus yoqdimi? Aka, assalomu alaykum yana bir. Onaxon bilan ketyapmiz. Avtobus yoqdimi? Tavsiya qilsa bo'laveradimi? Bergan pullarga arziydimi? Men sizni o'zi ko'rganman-da, opa, oldin avtobusda qatnaganmisiz deyman. Yo, birinchi ketishingiz. Birinchisimi? Aka, nima deysiz? Yaxshimi? Assalomu alaykum. Avtobus yoqdimi? Zaryadlar ishlayaptimi? Ishlayaptimi? Mana kimdan kim shunday комфортабельный avtobuslarga ketmoqchi bo'lsa, mana akamiz o'zimiz efirdan ko'rgan shef, assalomu alaykum. Nima deysiz, aka? Aytilgandek vaqtda bo'ldimi? Как положено, oldi qatorlardan dedi, qilib beraman bo'ldan keyingacha. Tavsiya qilsa bo'laveradimi, aka? Abdushi akalar, ukalar, mana. Xola, nima deysiz? Assalomu alaykum. Tavsiya qilsa bo'laverar ekan. Yoshingizga mosmi? Tavsiya qilib, baqirib cho'chib qo'ymayapsizmi? Bemalolmi, yaxshimi? Kimdan kim shunday комфортабельный avtobuslar ketmoqchi bo'lsa, mana avtobusimiz boshdan oxirigacha. Assalomu alaykum, shef, qandaysiz? Avtobusimiz yetib keldimi, aka? Tavsiya qilsa bo'laverar ekanmi? Kelishaversin yaqinlab. Shef, nima deysiz siz? Assalomu alaykum. Qayerdansiz? Ohangaron, Toshkent o'zidan ekan. Aka, sizchi? Zamojda, shu yerda. Tavsiya qilsa bo'laverar ekanmi akalarga? Kelishaversinmi? Akalar, ukalar, mana avtobuslar. Shef, assalomu alaykum. Qayerdansiz? Surxondaryo. Bitta ekranga qarab yuboring. Tavsiya qilsa Uyatmang, bo'laverar uyatmang. Bo'ladimi? Amaki, qayerdansiz? Surxondaryolik amakilar. Nima qilsa bo'ladimi? Tavsiya qilsa bo'lar ekan, kelishaversinmi? Shef, assalomu alaykum. Andijondan. Namangan, vodiydan. Sezildi-da, bir zumda. Yaxshimi? Tavsiya qilsa bo'laveradimi? Kelishaversinmi? Kichkina bo'lib katta joyda o'tiribsiz. Maza qilib o'tirasiz. Akalar, ukalar, shunaqa комфортабельный avtobuslarimiz bor. Hojidodalar ketyapti. Hojidoda, tavsiya qilsa bo'laveradimi? Kelishaversinmi? Aka, qayerdan? Mana. Andijon. Avtobus kutyapmiz. Keldi. Aytilgandek bo'ldimi? Tavsiya qilsa bo'laverar ekanmi, aka? Bo'lar ekan, kelaveradi. Ashaqdanmiz. Kelishaversin. Ishonaver. Ishonaveringlar, akalar, ukalar, bizda shunday комфортабельный avtobus. Mana avtobusni boshidan oxirigacha yetib kelyapti. Hali assalomu alaykum, shef. Yaxshimisiz? Qayerdansiz? Qashqadaryo. Tavsiya qilsa bo'laverar ekanmi? Qashqadaryolik go'shtxo'r akalarimiz kelib minsa bo'lar ekanmi? Yoqdimi? Akalar, ukalar, mana shunday avtobuslarimiz. Akalar, qo'yapti Shef, assalomu alaykum. Qayerdan? Andijon. Ashaqdansiz o'zi. Tavsiya qilsa bo'lar ekanmi? Kelishaversin, kelaverasan, ketaverasan ekan. Aka, qayerdan?